og'zida gapiraveradi, lalalal deymiz, qarg'iymiz, baqiramiz, lekin sanam nimadir xohlaysanmi, sanam nimadir qilgin keladimi degan narsaga 2 minut vaqt, mayli, jo bo'lsa 1 minut bersin, nima xohlaysan, nima qilib beray san uchun degan narsani ayol kishidan so'rasam, faqat ish, uy, miya, u bu palompiston azgina so'ranglar ayollardan, sanam nimadir xohlaysanmi degan narsa bo'lsin, menga ovqat qil, uyda o'tir, palon qil, nega unga qarayapti, palon qilyapti degan narsa uchun ayol qul uchun yaralmagan-ku, to'g'rimi? Ish hammamiz qilamiz, ish qilib bo'lib qolmaganmiz. Qalbga quloq solasin hamma. Bir-birimizdan e'zozlaylik. Inson bo'lib keldik, inson nomiga hech qachon do'q tushirmaylik. Shunaqa yashaylikki, har bir kunimiz eng yaxshi kunlardan biri bo'lib qolsin. Bu esa o'zimizdan qo'limizdan. Yomonlik qilish hammaning qo'lidan keladi, lekin yaxshilik qilish birovning dilini, ko'nglini ko'tar.